Hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlarga Nurafshon ko'chasida joylashgan Fineza Chin do'konimizni обзор ini qilib beraman. Birinchi bo'lib ko'zga tushadigan narsa bu katta, yorug' va assortimentga judayam boy. Bu yerda bogemalardan boshlaymiz. Вот bogemalarni ko'rishinglar mumkin. Har xil rangidan, har xil modellaridan bor. O'zingizga yoqqanini tanlab olsanglar bo'ladi. Прям didingizga tushadigani aniq topasizlar. Bogemalarimizni 200 xildan ortiq assortimenti bor. Do'konimizning chap tarafidan boshlab mana shunaqa полный bogemalar bilan yasatilgan. Вот ko'rishinglar mumkin, har xili bor. Mana bunaqa ножка larda lotuslar bilan yasalgan shishalar, прям hammasi tiniq va качество siga просто gap bo'lishi mumkin emas. Hattoki mana bunaqa kumush ranglilari ham bor, xohlasanglar. Didinglarga qarab olaverasizlar. Вот mana bunaqa богатый ko'rinadiganlari ham bor. Bu прям zo'r sotilgan. Mijozlarimizga нереальный yoqqan. Hashamatli bo'lib turishini qaranglar buni. Yana do'konimizda yettitadan ortiq shunaqa stol yasatib qo'yganmiz. Stol setlar bogema va chinnilar bilan sizlarni komfortinglar uchun, чтоб ko'rib, визуальный прям ko'rib olishinglar uchun har xillari bor. Shunaqa богатый ko'rinadigan chinnilar. Assortiment juda katta, hozir ko'rsataman bularni ham. Masalan, bu stol setimizda 12 kishilik bo'ladi. Вот ichida 12 ta bogema bo'ladi. Ikkitasi meva uchun, mana ikkita katta meva uchun, ikkitasi конфетница va sakkiztasi chaqchoq uchun. Bogemalar shunaqa chiroyli bo'ladi. Keyin 12 kishilik сервировочный набор, shunaqa chinni набор lari bo'ladi. Вот 0,9, 0,7 va 0,6 li tarelkadan 12 ta bo'ladi. Keyin shunaqa chiroyli piyla va kosalar ham bo'ladi. Bular ham hammasi 12 tadan. Keyin shunaqa chiroyli такой ванночка li салатница lar. Bular oltitadan и oval tarelkalar, bular to'rttadan. И mana bunaqa katta 10 li tarelkalar. Aniqrog'i lagan desa ham bo'ladi. Bular ikkitadan keladi. Chiroyli choynak ham bo'ladi. Stol setlarimiz в основном shunaqa набор da keladi. Do'konimizning yana bitta afzal tarafi, shunaqa zonalar qilib qo'yganmiz, o'tiradigan, прям bolalaringiz bilan yoki eringiz bilan kelsangiz, просто bunaqa tikka turmaydida, dam olib bemalol o'tiradi. Siz bemalol ko'rib, aylanib do'konni yuraverasiz. Mana bunaqa divanchalar bor, xohlasanglar mana bunaqa skameykalar bor. Bulardan ikkita, hattoki u yerda ham, mana bu do'konni o'rtasida ham divanlar qilib qo'yganmiz. Endi chinni набор larimizga o'tamiz. Ular ham 200 xildan ortiq bo'lib keladi. Вот полочка larga chiroyli qilib joylashtirib qo'yganmiz har xilidan. Hozir chiroyli chiroylilarini ko'rsataman. Вот mana buni qaranglar, прям dizayn просто vau. Shunaqa asal набор larimiz bor. Вот mana bunaqa qora deysizlarmi, mana bunaqa бирюзовый rang deysizlarmi, любой dan bor. Вот bulardan stol set yasaganmiz. Qora shahzoda ko'rgan bo'lsanglar kerak. Qora bogemalar bilan просто asal bo'lgan. Tarelkalari ham такой богатый, детальный qilib ishlangan. Ko'rsanglar, прям sevib qolasizlar. Faqat bogema va chinnilar bor deb o'ylamanglar. Hattoki shunaqa кружка chalar ham bor. Mana полка larni полный to'ldirib qo'yganmiz. Такой sovg'aga olsanglar bo'ladi yoki uyga ishlatish uchun olsanglar ham bo'ladi. Вот bunaqa gullilari bor ichida, mana bunaqa to'kilib turadi. Xohlasanglar, mana bunaqa прям hech nimasiz стандартный lari bor. Keyin mana bunaqa to'rttali sovg'aga olsanglar bo'ladi. Mana bunaqa to'rttali bo'ladi. Har xilidan bor. Вкус ingizga qarab olaverasiz. Печенье lar uchun shunaqa отдельный полочка larimiz bor. Вот mana bunaqa har xillari bor. Narxlari esa 25 mingdan boshlanadi. Вот, например, mana shu печенье larimiz такой минималистичный 25 ming. Xohlasanglar, shunaqa tilla ranglilari bor yokida mana bunaqa kumush ranglini ham topsanglar bo'ladi. Xohlasangiz, shu под TV stollaringizga yoki просто stolga qo'yib qo'yish uchun shunaqa chiroyli suvenirlar bor har xildan yoki sovg'a qilib qolsanglar ham bo'ladi. Hattoki завтрак набор larimiz uchun shunaqa stolcha ham qilib qo'yganmiz va sizlarga terib, chiroyli qilib ko'rsatish uchun. Завтрак набор larni assortimenti juda katta, ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Do'konimizdagi hamma завтрак набор larni Instagram sahifamizga joylab borganmiz, kirib hammasini bemalol ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Shunaqa полочка larimiz bor. Bu yerda har xil stildagi печенье lar bor. Chiroylilari bor. Bunaqa kichkina xohlasanglar, kattalari bor, средний lari bor. Вот ko'rsanglar bo'ladi. To'rtburchak deysizlarmi, dumaloq deysizlarmi? Любой bor. Hattoki shunaqa набор chamiz ham bor. Вот mana bunaqa kichkina, shunaqa kichkina кружка chalar bilan. Nima deb o'ylaysizlar, nima uchun bu ishlatiladi? Bunda zamzam suvi ichiladi. Mana bunaqa kichkina kichkina кружка chalarda quyib, juda ham chiroyli ko'rinadi, juda ham аккуратный. Endi sekin fujerlarga o'tamiz. Вот bu yerda ham отдельный полочка lar qilib qo'yganmiz, ko'rishinglar mumkin. Yangi modeldagi hamma fujerlar bor bizada. Вот даже martinkalar ham ko'rishinglar mumkin. Shunaqa kumush rangdagi ham bor. Bogema va chinnilaringizga tushirib olsangiz bo'ladi. Hozir sizlarga ikkinchi tarafini ham ko'rsataman. Bu yerda ham juda ko'p chiroyli fujer bilan martinkalarimiz bor. Вот har xilda bunaqa fujerchalar bor. Bu martinkalarni man прям o'zim sevaman. Mana bunaqa oyoqchalari, ahamiyat bersanglar, juda ham детальный qilib ishlangan va bundan ham chiroyli martinkalarni topa olasizlar bizada. Hozir mana полка larni bu tarafiga ham o'tamiz. Вот bu tarafida ko'rishinglar mumkin, gullar uchun bunaqa vaza terib qo'yganmiz да, hattoki gullar uchun vaza ham bor. Вот mana bunaqa ice tea uchun grafinlar bor har xildan. Mana bunaqa dizaynda deysizlar, mana bunaqami, вообще farqi yo'q. Kafelarda turadigan uzuncholari ham bor. Вот, judayam эстетичный bo'lib turadi. Choynaklarni assortimenti ham bor, shunaqa необычный, judayam noodatiy, o'zinglar baho beringlar. Shunaqa arichalar ham bor. Man o'zi boshida вообще tushunmasdim nima uchunligini, lekin bu, оказывается, asal uchun shunaqa idishcha ekan. Asalari shaklida. Hattoki bu yerda ham полный печенье lar bilan to'ldirib qo'yganmiz. O'zga yoqqanini bemalol olsanglar bo'ladi. Mana bu qaranglar, mana bu uch etajli, прям velosiped stilida qilingan, прям нереальный asal. Hattoki shunaqa декоративный gullar ham bor. Buni nima uchun ishlatamiz desanglar, stolinglarni o'rtasiga mana bunaqa chiroyli вид ini ochib turish uchun qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Buni ham assortimenti juda katta. Mana bunaqa chiroyli dumaloqcha deysizlarmi, mana bunaqa deysizlarmi, har xil rangidan deysizlarmi, mana bunaqa pushtisi ham bor. Buni прям o'zim sevaman. Shunaqa ko'chaga qo'yib qo'yadigan декоративный gullar ham bor tuvakda. Вот, razmerini ko'rishinglar mumkin, men bilan birdek. Bu gullarimizni ham assortimenti juda katta. Mana orxideyaligi bor, xohlasanglar, mana bunaqa pushtisi bor и yana boshqalari ham bor. Yana do'konimizning kassani yonida shunaqa priborlarni terib qo'yganmiz. Vilkalar, qoshiqlar ko'rishinglar mumkin. Har xil vilka, qoshiqlar har xildan bor. Ishoninglar, минималистичный deysizlarmi, har xil naqshli deysizlarmi, любой bor. Kichkina choy qoshiqlari ham bor. Stolinglarga o'zinglar tanlab olsanglar bo'ladi. Hozir do'konimizning chap tarafini обзор ni полный tugatdik. Вот, do'konimizni ro'pparasida, o'rtasida shunaqa chiroyli kassa joylashgan. И sekin do'konimizni o'ng tarafiga o'tamiz. Do'konimizni o'ng tarafidan boshlab shunaqa завтрак набор lar qo'yib qo'yganmiz. Har xildan va chiroyligidan, mana bunaqa sakura rangidan xohlasanglar, mana bunaqa лимонный, bargli, темный roq rangdan xohlasanglar, unaqasi ham bor. Unaqa без ничего lari ham bor. Oshxonangizga tushadigan завтрак набор siz bu yerda aniq topa olasiz. Завтрак набор lardan keyin, вот, yana chinnilarimiz bor. Keyin, вот, bu tarafda yana bogemalarimiz ham bor. Да, даже bu yerda ham bogemalarimiz bor. Mana har xil rangidan bor. Серый, shunaqa kumush rangidan mana bunaqa chiroyli bogemachalarimiz bor. Shunaqa чешский stilda qilingan. Chaqilari прям нереальный baland. Qora deysizlarmi, oq deysizlarmi? Любой bor. Bu tarafimizda shunaqa chiroyli конфетница larni topa olasizlar. Mana bunaqa ikki etajli. Buni ham har xili bor. Mana bunaqa tepasida ayuchasi bor, mana bunaqa rangi bor. Keyin, вот, mana bunaqa katta менажница larimiz ham bor. Mehmon kelganda ichiga konfet, har xil там закуска lar solib qo'ysanglar, juda ham chiroyli va аккуратный bo'lib turadi. Shunaqa noodatiy tarelkachalarimiz ham bor, barg shaklida. И mana bunaqa gulcha shaklida ham bor. Xullas, kelib ko'rmasanglar bo'lmaydi. Assortiment нереальный katta, поэтому kelinglar. Keyin bu yerda shunaqa мороженое yeydigan idishchalar bor. Mehmonlarga shu desert qilib berishga juda ham аккуратный. Просто tarelkaga kesib bermaysizlar, shunaqa chiroyli idishchasiga kesib, mana bunaqa qoshiqchalari ham bor. Keyin oshxona uchun shunaqa anjomalar bor bizada. Полный kapkir набор lari deysizlarmi? Ichida mana bunaqa idishchali bo'ladi yoki mana bunaqa ilib qo'yadigani bo'ladi. Rangi ham oq deysizlarmi, qora deysizlarmi? Mana bunaqa har xil лопатка lar bo'ladi. Somsa surishga, вот, hattoki венчик larigacha ham bor ekan, o'rtoqlar. Shunaqa кружка chalar ham bor. Mana bunaqa кухня ga qo'yib qo'yadigan, такой tez-tez suv ichib ketadigan кружка chalar ham bor. И mana bunaqa pichoqlarni ham набор i bor. Вот. Go'sht kesadigan, o'zini mana bunaqa o'tkirlaydigan narsalari ham. Вот, buni ham har xil. Aytganimdek, завтрак набор larimizni assortimenti juda ham katta. Вот, полный полка larda завтрак набор larni joylashtirib qo'yganmiz. Hattoki stolimizga ham shunaqa завтрак набор larni terib qo'yganmiz. Вот, розовый deysizlarmi, саро лимонный, kulrang, зеленый bularni 5 xil расцветка si bor. Bu завтрак набор larimiz в основном 6 kishilik bo'lib keladi. Вот, 0,9 va 0,7 lik tarelkalar bilan полный piyla va kosalar ham 6 tadan bo'lib keladi. Shunaqa соусница lari bo'ladi asalcha. Bulardan 4 ta bo'ladi. И mana bunaqa овальный tarelka. Kichkina va katta. Ikkita katta tarelka bo'ladi, ikkita kichkina tarelka bo'ladi. Keyin lag'mon uchun shunaqa chuqur tarelkalar bo'ladi. Bular to'rttadan. И mana bunaqa 10lik tarelkalar, laganlar. Bular ikkitadan keladi. Katta набор larimizda ikkitadan choynak bo'ladi, а kichkina набор larimizda bittadan. Shunaqa qimmat bogemalar bilan полочка larimiz bor отдельный. Bular hammasi турецкий bogemalar. Ahamiyat bersanglar, ух ты, og'ir ekan. Hamma bogemalari va chaqilari baland qilib ishlangan. Bunaqa tilla rangi ham bor, kumush rangi ham bor. Вот, o'zini полный mana bunaqa komplektida fujerlari ham bo'ladi, martinkalari ham bo'ladi. Yana bizada termoslar uchun shunaqa полка lar bor. Ko'plar bularni o'zini qizini uzatayotganda sarpasiga qo'shib beradi termoslarni. Juda ham богатый bo'lib ko'rinadi. Xohlagan tanlab olsanglar bo'ladi. Завтрак набор xarid qilganinglardan keyin shunaqa раннер набор olmasanglar bo'lmaydi. Stolinglarni вид ini juda ham ochib beradi. Любой расцветка si bor. Shunaqa бургунди deysizlarmi, серый deysizlarmi, sariq. Завтрак набор inglarga tushirib olsanglar bo'ladi. Keyin bu yerda shunaqa tuzdon набор larimiz joylashgan. Shunaqa минималистичный lari bor. O'zimni uyimga man, вот, mana shunaqasini olganman. Keyin mana bunaqa tillarang aralashganlari bor. Pushti, mana bunaqa изумрудный lari. Oshxonadagi полка nglarni juda ham bo'shatib beradi va аккуратный bo'lib hammasi turadi. Вот, o'zimni uyimga, например, вот, mana shunisidan olganman. Judayam такой минималистичный. Har bitta приправа ga o'zini idishchasi bor va даже yozilgan. Shakar deysizlarmi, choy deysizlarmi, kofe, tuzga ham bor. Uyimga joylashtirib qo'yganman, прям такой аккуратный bo'lib qoldi полка m. Juda kam joy egallaydi. Shunisi yoqdi menga. Afsuski, hamma mahsulotlarni ko'rsata olmadim, chunki video 1 soatlik bo'lib ketar ekan. Shuning uchun o'zinglar do'konimizga kelib, bemalol ko'rib, kerak mahsulotlarni xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Yoki pastdagi raqamlarga murojaat qilib, o'zinglarga kerakli mahsulot haqida batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.